Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, siz Kingdom kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan Instagramdagi rasm va videolarimizga eng tez va oson like va kommentariyalarni qayerdan olishni ko'rib chiqamiz. Do'stlar, bu safar bizga programmalar kerak bo'lmaydi, faqatgina Instagram profilimizni o'zi yetarli bo'ladi. Instagram ochamiz. Instagram ochganimizdan keyin do'stlar, poiskdan mana bu Zeyno profilini qidirib topishingiz kerak bo'ladi. Ko'rganingizdek, unda bir dona rasm bor. Shu bir dona rasmda esa 117 million 129 000 147 kommentariya bor. Bu profildan do'stlar, biz like va kommentariyalarni qanday olamiz? Bu yerda do'stlar, odamlar online har doim kommentariya yozishadi. Kimga like kerak bo'lsa like so'rashadi, kimga podpisik kerak bo'lsa podpisik, kommentariya kerak bo'lsa kommentariya so'rab yozishadi. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, mana ularga kiramiz, like bosamiz. Kirib like bosganimizdan keyin do'stlar, ular bizga javob qaytarishadi. Xullas, bu yerda do'stlar, bir-birini aldamasa bo'ldi. Hamma like bosganlarga like bosishingiz kerak, kommentariya yozganlarga kommentariya yozishingiz kerak bo'ladi. Hozir ko'ramiz, bizga necha kishi like javob qaytardi. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, javob qaytarishyapti asosan. Endi biz ham kommentariya yozib ko'ramiz. Qani do'stlar, ko'ramiz, bizning kommentariyamizni o'qib, necha kishi bizning rasmlarimizga like bosgan. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, bizning kommentariyalarimizni o'qib, like bosgan. Ko'rganingizdek, do'stlar, bu usulimiz ham ishlaydi, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Shunday qilib, bu videorolikimiz do'stlar oxiriga yetdi. Instagram to'g'risida qanday savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha video obzor qilib sizlarga taqdim etishga harakat qilaman. Kanalga obuna bo'linglar do'stlar, like bosishni ham unutmanglar. Hammaga omad.